Toza dehqondan mashina qidirib yurgan obunachilarim uchun 2014-yilda ishlab chiqarilgan Gentra mexanika, do'stlar. Mashinamizni salon holati juda ham chiroyli holatda, do'stlar. Mashinamizni bosib o'tgan masofasi qancha bo'ldi, aka? 257 000. Чехол полик lar solingan, do'stlar. O'zinglar uchun bitta chiroyli yana мойка qo'ysanglar, yana zo'r bo'ladi. Mashinamizni краска holatiga kelsak, ikkita detalda bor ekan, bemalol ko'rsatib tekshirib olasizlar. Mashinamizni metani bor ekan. Mashinamizga yaxshi yumshoq balonlar taqilgan ekan. Kuzov holatda qirilgan, chizilgan joylari yo'q, lekin kapot ustida bitta ikkita, do'stlar, kosmetika qilingan joylari bor va лобовой ni o'zlaring uchun almashtirib olasizlar. Aka, mashinamizni motor, ходовой, коробка larda ishi bormi? Yo'q, hamma yo'q qilib qo'yilgan. Oladi, minadi. Mashina ген beriladimi или оформить mi, aka? Оформить faqat. Faqat оформить ga. Qancha so'rayapsiz, aka? 7000 kam bor deb turibmiz. Obunachilar uchun bizda eng arzoni Farg'ona beriladigan точка sini aytsangiz, aka, xudo xohlasa ketadi, aka. Bir 6,5 degan yerda bitib qoladi. 6300. Unda 6300. Nomeringiz, aka? 93lik 218 87 47. Hoziroq mana shu videoni toza dehqondan Gentra qidirib yurgan do'stlarga jo'natib, kanalga obuna bo'lib kuzatishda davom etinglar. Bundan arzonlari hali oldinda.